Assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari. O'zbekiston Milliy axborot agentligining xalqaro sharh dasturi yana efirda. Abduvali aka, mana 11-12 yanvar kunlari Janubiy Afrika davlati talabi bilan xalqaro sud o'z qarorini e'lon qildi. Ayni qarordan nimalarni kutish mumkin va qarorning amaliy ahamiyati qanchalik muhim degan bir savollar bilan suhbatlashishni maqsad qildik. Bizning suhbatdoshimiz taniqli jurnalist, siyosiy sharhlovchi Abduvali Soyib Nazarov. Abduvali aka, marhamat. Assalomu alaykum, rahmat e'tibor uchun. Savollar ham juda yaxshi bo'ldi. Endi Birlashgan Millatlar Tashkilotining xalqaro Gaaga sudini bilamiz. O'tmishda, ya'ni 2. jahon urushidan keyin tuzilgan bu tuzilma o'sha xalqaro urushlarni, o'sha xalqaro urushlarda sodir etilgan jinoyatlarni tekshirish uchun yoki urush jinoyat sodir etgan kimsalarni javobgarlikka tortish maqsadida tashkil etilgan xalqaro sud yoki mahkama hisoblanadi. Biz mana yaqin o'tmishga e'tibor qaratadigan bo'lsak, bu xalqaro Gaaga sudi ko'proq o'sha serb jinoyatchilarni, ya'ni Serbiyani xorvatlar yoki bu yoqda o'sha Bosniya Gersegovinadagi musulmonlarga yoki mana shu Yugoslaviya hududida yashayotgan musulmonlarga qarshi qatlom yoki genotsid sodir etishda ayblab bir qator rahbarlarini masalan sudga tortdi yoki uzoq muddatli qamoq jazosiga hukm qildi. Ular orasida Slobodan Milošević ham sudga tortildi, lekin u ko'p yashagani yo'q va vafot etdi. Yoki Ratko Mladić kabi o'sha Srebrenitsada minglab musulmonlar, ya'ni 8 mingga yaqin musulmonlarni, ya'ni kuchga to'lgan masalan 20-30 yosh arafasidagi ko'proq yoshlarni qirg'in qilishda ayblanib, uzoq muddatli qamoq jazosiga tayinlandi. Lekin nima aytmoqchimanki, Gaaga sudi har doim ham masalan mayli adolat uchun kurashyapti, lekin uning talablarini yoki qabul qilgan qarorlarni har doim ham bajarishayotgani yo'q. Men o'ylashimcha, mana shunday xalqaro Birlashgan Millatlar Tashkilotining masalan xalqaro talablari ko'proq shu Rossiya, Eron yoki Shimoliy Koreyaga o'xshagan davlatlarga qarshi qaratilganga o'xshaydi yoki ularning manfaatiga. Mana Isroilga qarshi olaylik, o'sha xalqaro sud tomonidan masalan bir javobgarlikka tortish bo'yicha masalan takliflar, talablar, tavsiyalar berildi. Xususan Isroilni aytayaptiki, mayli urushni to'xtatmasangiz ham tinch aholiga qarshi qatlomni to'xtating yoki falastinliklarga nisbatan atayin uyushtirilayotgan, atayin qasddan jinoyat sodir etgan kimsalarni topib jazolang degan talabni ilgari suryapti, lekin urushni to'xtatish talabi yo'q bu yerda. Ya'ni kim Hamasga qarshi harbiy harakatlar olib borilishini masalan bemalol xalqaro sud ham qo'llab-quvvatlayapti. Albatta bu yerda urush bo'lgandan keyin ho'li quruq barobar yonadi. O'zi juda ham kichkina hudud G'azo sektori. Bu yerda otilgan har qanday raketa o'sha yashash uylariga, ko'p qavatli uylarga tushishi tabiiy va o'sha bu yerda asosan tinch aholi qurbon bo'ladi. Mana ko'rib turibsiz, o'zi 26 mingdan oshdi bu yerda qurbon bo'lganlar. Ularning 70%ini ayollar, qariyalar va asosan yosh bolalar, go'daklar tashkil etayotgani judayam achinarli holat. Ya'ni Isroilning bugungi tutumi falastinlik yo'q, muammo ham yo'q degan mazmunda judayam katta qirg'inbarot olib boryapti. Endi bu to'g'risi Janubiy Afrika Respublikasi va uning prezidentini bunday tashabbuslarni, ya'ni Isroilni Gaaga sudiga topshirish borasidagi qadamlarni olqishlash kerak. Garchi Isroil tomoni beparvo qoldirayotgan bo'lsa ham umuman qilt etgan yo'q, bitta tuk tushgan yo'q, boshidan e'tibor ham qilib qo'ygan yo'q xalqaro sudning talabiga. Bu ham bo'lsa o'sha Isroilning xalqaro masalan mahkamalarni umuman tan olmasligi, ularga mensimay qarash, ya'ni mensimaslik nazari bilan qarayotganligining belgisi deb o'ylayman. Rahmat Abduvali aka. Aynan mana hozir Janubiy Afrika Respublikasi prezidenti tomonidan sudga taqdimnoma kiritilishi haqida gapirdik. Aslan aholisining 2.5% musulmon bo'lgan davlatning masalan xalqaro tribunalga da'vo kiritishidan nimani kutish mumkin? Aslida bunga masalan ma'naviy haqqi bo'lgan davlatlar bisyor.
Masalan, Birlashgan Arab Amirliklari yoki Saudiya Arabistoni bu ishni qilishi mumkin edi, Qatar bu ishni qilishi mumkin edi yoki Misr qilishi mumkin edi. Ha, to'g'ri, endi bugun tabiiyki o'sha Arab olamida birlik, siyosiy yoki iqtisodiy birlik umuman yo'qligini nazar tutmoqchiman. Hattoki masalan shu diniy belga qarab, sen sunnisan yoki shiyasan degan ma'noda bu yerda juda ham bir jarlik yuqori. Siyosiy birlik u yoqda tursin, umuman ittifoqchilik yoki bir-biriga yaqinlik yo'q. Hattoki mana 75 yildan oshdi Arab davlatlari qiziqishi yo'qoldi Falastinga nisbatan. To'g'ri, ular ham o'tgan yillar davomida kurashib keldi. Kerak bo'lsa Falastin ozodlik tashkilotiga, Hamasga milliardlab mablag'larni ajratib keldi, lekin bu kurash besamar ketdi. Ayniqsa bu yerda Isroil ortida Amerika Qo'shma Shtatlari va Buyuk Britaniyaga o'xshagan davlatlar turgan ekan, ularning bosimasida Arab davlatlari hech bir qadamlar tashlay olishmadi, chunki ularning iqtisodiyoti ham, ma'naviy hayoti ham umuman barcha sohalari o'sha Amerika Qo'shma Shtatlariga bog'liq. Amerika Qo'shma Shtatlarining bitta hamlasi yoki ishorasi bilan yoki uning kuchli bosimasi yoki sanksiyalar tufayli bugun Arab davlatlari bu Isroil va Amerika Qo'shma Shtatlariga qarshi bora oladigan kuch maqomini yo'qotib bo'ldi. Shuning uchun bugun mana BRICSning a'zosi bo'lgan Janubiy Afrika Respublikasi keyingi paytlarda juda ham taraqqiy etib keldi, ilm fan sohasida ham yoki iqtisodiyot sohasida yoki siyosiy nufuzi ham oshdi. Shuning uchun Janubiy Afrika Respublikasi azaldan bu apartheidni, zo'ravonlikni, irqchilikni boshdan, irqiy kamsitishlarni boshdan kechirgan davlat sifatida mana shu falastinliklarni yonini olishga qaror qildi va tabiiyki mana shu Isroilni sudga berish borasida amaliy qadamlar tashladi. Mayli o'sha Isroil buni tan olmasin yoki o'zining askarlarini sudga tortmasin, o'sha jinoiy javobgarlikka tortmasin, ularni qidirmasin, biladi, lekin albatta o'sha yuqori martabali harbiylar buyruq beryapti. Ular ham oddiy askarlar ham buyruqni bajaryapti, lekin shunga qaramasdan Janubiy Afrika Respublikasining qadamini yoki o'sha uni xalqaro sudga, Isroilni xalqaro sudga topshirish masalan takliflari, tavsiyalarini, tashabbuslarini olqishlash kerak xolos. Endi Abdulla aka, haqiqatdan masalan xalqaro jinoiy sudni qarorida genotsid degan narsani atalishini ko'pchilik kutdi. Mana janob Erdo'g'on ham bu bo'yicha bu qaror qabul qilinishini kutayotganligini aytdi, lekin xalqaro tajribadan olib qaraydigan bo'lsak, bu genotsid deb topilishi uchun hatto yillab vaqt bu talab etilishi mumkin. Lekin shunday bo'lsa-da, bu qarorda xalqaro sud Isroilga nisbatan qat'iy talablarni qo'yishga shoshilmayapti. Faqatgina gumanitar yordamni kuchaytirish, muammoni ko'lamini kengayib ketishini oldini olish bo'yicha bir chaqiriqlarni ilgari suryapti. Lekin shunday bo'lsa-da, bu albatta ishsiz ketmaydi deb aytish mumkin. Xalqaro jamoatchilikni e'tiborini yana bir bor jalb qilish, bu yana bir jihati, bu tarixda muhrlandi. Bu xalqaro sudning falon raqamli qarori mana bu bo'yicha Janubiy Afrika Respublikasini taqdimnomasi asosida qabul qilingan degan narsani o'zi, ertaga kun kelib Falastin bir mustaqil davlat bo'ladigan bo'lsa, Falastin tarixida albatta muhim voqea bo'lib qolishi shubhasiz, to'g'rimi? To'g'ri, endi haqiqatda endi bu xalqaro sudning talabi bajarilishi uchun bosim ko'rsatilishi kerak. Birinchi, endi xalqaro sud shu bilan endi ishni to'xtatib qo'ymaydi, lekin o'sha oxirigacha borishi mumkin. Ya'ni Isroilni genotsidda ayblash, endi hozir ma'lumotlar yig'ish bilan ovora xalqaro sud, endi birdaniga genotsidda ayblay olmaydi. Birinchi navbatda endi Hamas hujumni boshlab berdi. 1300 dan ortiq bu yerda Isroil fuqarolari halok bo'lganligi aytilyapti. Shuning uchun albatta buning uchun vaqt kerak, Isroilni genotsidda ayblash uchun albatta dalillar to'planishi kerak. O'zimizdan biz bilamiz, har qanday sud, masalan o'zimizda ham yoki boshqa joyda ham birovni ayblash uchun albatta birinchi dalillar. Endi biz ko'rib turibmiz, dalillar yetarli, lekin baribir o'sha prokurorlar tomonidan surishtiruv ishlari olib borilishi kerak.
Lekin Birleşken Milletler Tashkilotining o'rganuvchi guruhi mana Isroilga kelib Hamas jinoyatlarini ularda ayollarga nisbatan jinsiy tajovuzlar uyushtirilgan yoki yo'qligini bilish bo'yicha faktlarni o'rganishni boshladi va qizig'i Isroil tarafi ularni mamnuniyat bilan kutib oldi. Hamas ham o'z bayonotlarida jinsiy bosim, jinsiy tajovuz qilinmaganligi, ularga islom dini aqidalari bunga yo'l qo'ymasligini askarlarga o'sha Hamas tashkiloti askarlariga ayollarga alohida hurmatda munosabatda bo'lish kerakligi ta'kidlangani bilan o'zini oqlayapti. Ko'ramiz endi voqealar jarayoni qanday bo'lganligi hozircha bilish imkonsiz, to'g'rimi? Endi bilasizmi, bu yerda Hamasning qo'liga tushgan asirlarning ichida ayollar ham ko'p. O'sha ozod etilganlarning ko'pchiligi Hamas, masalan, bir insonparvarlik, gumanizm asosida yondoshganligini Isroil ommaviy axborot vositalari bergan yoki xalqaro informatsion agentliklarga bergan intervyularda ta'kidlab o'tishdi va bu hayotda o'zini isbotini topdi. Endi Isroil tomoni faktlarni soxtalashtirish bilan, Hamasni yomon otda qilish, falastinliklarni yomon otda qilish bilan ovora, lekin endi agar mana shu xalqaro sudni oladigan bo'lsak, hozircha Isroilga nisbatan yumshoqqina hukmlar chiqarilyapti. Lekin bu yerda endi 25 ming deydiz, qo'ydingiz. Hatto Rossiya Ukraina urushida ham masalan tinch aholidan 5 ming nafardan oshiqroq odam halok bo'lganligi aytilyapti. Demakki, bu yerda Rossiya atayin nishonga olayotgani yo'q. Demakki, tinch aholini demoqchiman. Qarangki, endi tinch aholidan 26-27 ming juda hali bu jasadlari topilganlari. Vayronlar orasida yana qanchadan qancha insonlar yotibdi yoki go'daklarni ko'ryapmiz o'sha bugungi kunda hatto og'riq qoldiruvchi dorisiz operatsiya qilinayotgan holatlarni endi tasavvur qilib ko'rsak juda ham bir dahshatli holat namoyon bo'ladi. Agar bu yerda serblar yoki Rossiya paras qandaydir bir kuchlar mana shunday harakatni sodir etganda yoki olaylik Eron mabodo mana shunday harakat sodir etsa ertaga Eronga nisbatan hatto urush ochilishi mumkin. Yoki Shimoliy Koreyaga yoki boshqa avtoritar davlatlar deymiz, mana shunday davlatlar mana shunday qatlomlarni, genetslarni sodir etadigan bo'lsa, sanksiyalar bo'hronida qolib ketishi mumkin. Sanksiyalar bo'hron tugul, hatto harbiy harakatlar bu davlatlarga qarshi olib borilishi mumkin. Demakki, bu yerda o'sha Falastindan foyda yo'qmi? Uning zaminida foydali qazilmalar yo'qmi? Demakki, dunyo ham ikki xil dvoynoy standart edi. İki xil standartlarni qo'llayapti deyishimiz mumkin. Rahmat Abdulla aka, aynan xalqaro huquqqa binoan xalqaro jinoyat sudini qarorlari apellyatsiyaga berilmaydi, muhokama qilinmaydi, lekin bir jihati unda majburlov chorasi yo'q. Mana shu uning ojizligi bo'lsa ajab emas. Aynan va bir narsa bilan suhbatimizni yakunlamoqchiman. Janubiy Afrika Respublikasi prezidenti biz Isroilni sudga berayotgan paytimizda bizni ogohlantirishdi. Biz hech narsadan qo'rqmadik. Fuqarolarimiz o'rtasida inqilob keltirib chiqarishidan ham, bizga hujum qilishidan ham qo'rqmadik. Bu bizni ma'naviy burchimiz degan bir fikrni aytdi. Haqiqatan insoniyat urushlarga nisbatan toqatsizligini namoyon etdi va e'tiborlisi biz diniy faktorlar bilan o'lchash qanchalik to'g'ri yoki noto'g'ri bilmayman, lekin olib qaraydigan bo'lsak, butun xristian olami yoki boshqa dinga e'tiqod qiluvchilar mana shu boshqa davlatlar fuqarolari bo'lishdan qat'iy nazar G'azodagi voqealarni keskin qoralashdi. Ayniqsa Yevropa ittifoqi mamlakatlarining fuqarolarini faolligiga qoyil qolish mumkin. Namoyishlarni taqiqlaganlar, namoyishchilarga turli do'q-po'pisalar qilganlar va ularga turli bir shartlarni qo'yganlar esa ularning G'azoning, Falastinning afsuski ittifoqchilari, yaqin hamkorlari, bir dindoshlari desak mubolag'a bo'lmaydi. Biz voqealarni tezroq bir o'zinga tushishini, tezroq mana shu G'azoda tinchlik o'rnatilishini tarafdorimiz. Bu mavzudagi suhbatlarimiz yana davom etadi. Abdulla aka, vaqt ajratib studiyamizga kelganingiz uchun rahmat. Muhtaram kuzatuvchilarimiz, bizni xalqaro shartlarimizni kuzatib boring va munosabat bildiring. Sizning fikringiz biz uchun muhim.